Salom hammaga. Bugun sizlar bilan zarbalar qanchalik to'g'ri urush o'rganamizni, zarba berayotgan qanaqa chastga, qanaqa elementlarga e'tibor berish kerakligini, hammamizdan qanaqa xatoimiz borligini ko'ramiz. Demak, davom etamiz. Avvalambor yaxshilab razminki, badani qizdirib olgandan keyin, mushuk sizlar bilan shu holatni hozir ko'rsatib o'tish harakat qilaman. Mushuk yoki parada ishlasam, laqir ishlasam farqi yo'q. Qo'limiz qanaqa darajada to'g'ri boryapti. Bu udar mana. Bu udar noto'g'ri. Sababi nimaga? Udarimizni urganimizda hamma chast tegish shart emas. Imingni shu ikkita bayoq tegishga harakat qilamiz. Ikkita bayoq tegsa, kistimizga, qo'limizga ketib qolmaydi. Shuning uchun iloji boricha oyoq harakatiga e'tibor beramiz. Oyoq harakatidan udar boshlanadi. Birinchi. Turgan joyimni ursam, udarim yetib bormaydi raqibga. Raqibimdan distansiyani ushlasam, himoyam yaxshi o'xshaydi va zarbam yaxshi o'xshaydi. Xullas, qadam tashladim, taz burilmoq, oyoqdan qo'l kelib chiqyapti. Deb 2 sm, 3 sm qolganda tirsak bilan yordamlashishimiz kerak. Tirsak yerga o'tdi. Yumini xuddi shu chast bayotga. Agar buni og'rigan bo'lsam, zarbam tegishi mumkin, lekin nakaut, nakdaun effektiv udar bo'lmaydi. Effektiv udar bo'lishi uchun bizda raqibga 2 sm, 3 sm qolgan paytida tirsak faoliyatini buramiz, o'tdi. Xuddi shu chap qo'lda ham to'g'ri udarmas. Biz har bir zarbamiz raqibimizni sezsin, oyoq harakatiga to'g'ri bo'lgan oyoq uchi va qo'l buriladi. Imini shu bayoq tegish kerak. Shu bayoq tegmasa, prosta xlosku udar ochko olishga ega bo'lamiz, lekin raqibimiz bizning zarbamizni chustut his etmaydi. Bir, ikki, bir, ikki. Har doim qo'lni ko'rsatgandan bint o'raladi. Sababi nimaga? Bint o'rayotganimizda shu noto'g'ri zarba bo'lganda qo'llarimizni kesib yotgan bu yerga ketib qolmasligi uchun, ketib qolgan taqdirdan tramp olmasligi uchun bint o'raladi. Ko'rsatki faoliyatida ko'rsatganini kiyganimizda abzatim ichidan bint o'rashni tavsiya qilaman. Va berayotgan zarbalarga havo chiqarishlarni tavsiya qilaman. Havo chiqarsak mishti kislorod kiradi, yuragiga kislorod kiradi, charchash kamroq bo'ladi. Ko'pchilik tez charchab qoladi. O'ylaydi, dixani ham slabiydi bo'ladi. Yo'q, bu yerda nafaqat dixani, bu yerda to'r nafas olishi bilmaymiz. Ko'pchilik jangga chiqqandan keyin axir chiranadi-yu, kuch ketkazadi-yu, lekin to'r nafas olmaydi. To'r nafas olsa, ketkazgan kuchimizdan rastalarni qilishimiz tezroq oson bo'ladi. Shuning uchun har bitta elementga udar bo'lgan payt havo chiqaramiz. Qaytgan nafas olamiz. Ikkita uragan bo'lsa, bitta udarga ikkita havo chiqaramiz. Bitta havoni ikkiga bo'lamiz. Uchta bo'lsa, bitta havoni uchga bo'lamiz. Va to'g'ri taktika, to'g'ri zarba bersa, hech qachon tramp olmaysizlar. Nafaqat jangda g'olib bo'lasizlar, hayotda ham hamisha g'olib bo'lasizlar. Sog' bo'linglar. Tashakkur.